Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyda o'z vaqtida va samarali birinchi tibbiy yordam ko'rsatish, jabrlanganlarning hayotini saqlab qolish va jarohatdan keyingi davrda tiklanishni tezlashtirishning eng muhim omilidir. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi topshirig'iga asosan tashkil etilgan respublika ishchi guruhi yo'l transport hodisalarida bemorlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatish sifatini o'rganish maqsadida 103 qo'l markaz tizimi hamda Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Xorazm filialida bo'ldi. Xorazm viloyati bo'yicha qariyb 1,958,158 nafar aholiga 12 ta stansiya, 42 ta tez tibbiy yordam shoxobchalari, 151 ta transport vositalari xizmat qiladi. Viloyat bo'yicha 12 dona reanimatsion avtomashinalar mavjud bo'lib, ular tibbiy jihozlar bilan to'liq ta'minlangan. Bizani tez tibbiy yordam avtomashinamiz bu reanimatsion brigadaga moslashtirilgan mashina bo'lib, defibrillator apparatimiz, laringoskopimiz, kislorodimiz bor, IVL apparatimiz bor. Keyin asosimiz bilan ta'minlangan bu mashinamiz. Ko'pgina hollarda yo'l harakati transport hodisalari ro'y berib qolishi mumkin. Shuning uchun bemorlarimizga qo'yish uchun detrix shinasi, bo'yin fiksator shinalarimiz, keyin pnevmatik shinalar mavjud mashinamizda. Kramer shinalari, ko'plab shinalarimiz mavjud. Standart bo'yicha dori-darmonlarimizdan 74 xil dori-darmonlarimiz bor. Hamma kerakli tez tibbiy yordam ko'rsatishga mo'ljallangan. Qo'l markaz tizimi o'rganilgandan so'ng, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Xorazm filialida yo'l transport hodisasi natijasida murojaat qilgan bemorlar uchun yaratilgan sharoitlar va xizmat ko'rsatish sifati bilan tanishildi. Yo'l transport hodisasi bilan kelgan bemorlarga Xorazm viloyat shoshilinch tez tibbiy yordam xizmati tomonidan qanday xizmat ko'rsatiladi? Shu haqida gapirib bersangiz. Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Xorazm filialining qabulxonasidamiz, ya'ni trampunktida bizlarga kuniga 4 ta 5 ta yo'l transport hodisasi bilan bemorlar murojaat qilishadi. Shularning og'ir yengilligiga qarab yordam ko'rsatiladi. Qabulxona bo'limiga bizga yo'l transport hodisasi bilan kelgan bemorlarni ularni 3 xil toifaga ajratib, ularga birinchi tibbiy yordam ko'rsatiladi. Birinchisi bu yashil tipidagi bemorlar, bular yengil tan jarohati olgan bemorlar. Ikkinchi guruh bemorlar, bular sariq tipidagi bemorlar. Bularni birlamchi tekshiruvlardan keyin yengil o'rtacha tan jarohati olganligi sababli kuzatish maqsadida bo'limga yotqizib, bemorlar shunda yordam beriladi. Üçüncü grup bu koşma jarohatlar bilen, ağır ten jarohati olgan yol transport neticesinde, ayak kolları, umurtka pagana, boş miye, köhre kafası, karın boşluğu, küçük çana kazarlarının jarohati bilen. Bunlar doğrudan doğru kızıl grupka kirip, doğrudan doğru intensif palataga ötkezilip, ürde bemorlar gel, zaruret bulsa, kayısı mutakasisinin taşkisi ağır bulsa, çünkü operasyon xonasiga olinadi. Bu qizil guruhdagi tan jarohati olgan og'ir bemorlar uchun ajratilgan koykalarimiz bu yerda qisqa muddatli shokka qarshi intensiv davo choralari o'tkazilib, bemorlar keyingi etapda operatsiya bo'limlariga o'tkaziladigan xonamiz. Yo'l transport hodisasiga uchrab jarohat olgan bemorlar albatta mana bizda statsionar hamda portativ uzviy apparatlardan barchasi tekshiruvdan o'tkaziladi. Yo'l transport hodisasiga uchragan bemorlar jarohat xususiyatini, jarohatning turini aniqlash uchun rentgenografiya tekshiruv usullaridan hamda MSKT tekshiruv usullaridan o'tkaziladi barcha bemorlar. Mana bugungi kunda Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi Xorazm filialida travmatologiya bo'limida 7 ta bemorimiz yo'l transport hodisasi bilan jarohat olib hozirgi kunda davolanmoqda statsionar. Shulardan 5 tasining ahvoli nisbatan o'rtacha og'irlikda, 2 ta bemorimiz ahvoli og'ir. Lekin ularni ham parchasini, masalan, ikkala boldir mana bir bemorimiz, ikkala boldir suyaklarining parchalanib sinishi bilan operatsiyadan keyin уже 2 kundan keyin bu bemorimizni ham barcha klinik tekshiruvlardan keyin ambulatoriya uyiga javob beramiz. Hozirda ishchi guruh tomonidan Xorazm viloyati hududida yo'l harakati xavfsizligiga oid amalga oshirilgan ishlarni o'rganish davom ettirilmoqda.